Assalomu alaykum hammaga. Men hozir sizlarga Mijgar 906 da yana bitta funksiyasini ko'rsatib bermoqchiman. Bu funksiyasi bir bilan 3 birdaniga bosilganda yonadi. Valet 10 degan yozuv chiqadi va ekranda ZZZZ degan значок yonib qoladi. Bu funksiyasini ko'pchilik bezuk deydi, lekin bu bezuk emas. Faqat ochish yopish knopkasi ishlaydi bezukda. Qolgan knopkalar ishlamaydi, qolgan funksiyalar ishlamaydi. Faqat ochish va yopish funksiyasi ishlaydi. Qolgan funksiyalar hammasi uxlab qoladi. Sleep degan yozuv chiqibdi. Xo'sh. Men bu vizov datchigiga mana hozir ishlatib ko'ramiz. Eshik qulib turibdi, lekin vizov datchigi xulotdi. Endi udar datchigiga ham hozir tekshiramiz. Eshik qulib turibdi. Hozir bu tebransa signalizatsiya ishlab ketishi kerak. Akorosli udar datchigiga ham qulayotdi. Xo'sh, endi eshikni ochamiz. Mana eshik qulib turibdi. Eshik qulib turganda eshik ochilsa signalizatsiya ishlab ketishi kerak. Chunki eshik knopkaga ulangan bo'ladi signalizatsiya. Mana eshik ochildi, signalizatsiya ishlab ketmayapti. Bu ham qulayotdi. Xullas, bu funksiya yonib qolgan bo'lsa, do'stlar, mashinani o'lni yechintirib ketsa ham signalizatsiya ishlamaydi. Bu funksiyani o'chirib qo'ymoqchi bo'lsanglar, bir-biriga uchib birdaniga bosib yuborsanglar, bu funksiya o'chadi.